Evet, подписчик lar, yaxshimisizlar? Mana benzin kolonkaga keldik. Полный bak qilgani mana 92 полный bak. O'zbekiston pulini beryapman, aka, sizga. Bo'ldi, aka. Unaqa jahl qilmanglar, aka. Bitta 100 so'mliklar mana. 200 so'mliklar mana. 100 so'mliklar. 400 qancha bo'ldi? 12 ming. 412 ming, 92 benzin quyyapmiz. 200 so'm bo'ldi bitta. 100 so'mga ko'paytiramiz 103ga. 5150 so'm. 500 so'mlikda adashdingizmi ikkalasi? Qaysi birida 50 ming adashib ketdi. Ko'p sanaymi? Mana buni sanang boshqa. Mana shu bo'ldi, adashgan bo'ladi shunda. Ha, ozgina qoldi. Mana uchinchi yuz. 412 ming. 412. Mana 412 ming bo'pti, 92 benzin quydik. Mana bu chekimni ham keshbegini urib qo'ymanglar, aytib qo'yay, ha, jo'lli. O'zim urib olaman chekimni keshbegini. Evet, подписчик lar, mana ko'ringlar. Va Nexia 3 ni mana полный bakki qildik. Nexia 3 legenda, meni tangalam, legenda lak pak, lepos pupeslarni halokat bo'lmay portlatib yuborasizlar, jo'lli. Hey!